Assalomu alaykum, Tashkent School kuzatuvchilari. Bugun sizlarga aynan shu 8-sinf huquqshunoslik darsligining 2-bobini tushuntirib berishga harakat qilamiz. Xo'p, bunda prezentatsiyamizda rejalar, axloq va huquq, huquq manbalari, huquq normasi, huquq tarmoqlari, huquqiy munosabatlar. Ayni shu mavzular yuzasidan so'z yuritamiz. Axloq va huquq bu o'sha bir-biriga o'xshash, lekin o'sha farqli jihatlari ham mavjud bo'lgan tushunchalar. Dastlab o'sha huquqshunoslikka qadam bosib turgan shaxslar, hamma shu abituriyentlar, o'quvchilar, huquqshunoslikka qiziquvchilar hammasi buni ajratib olish kerak. Ya'ni bu axloq o'zi bu nima? Kishini jamiyatdagi xulq-atvori, qoidalari yig'indisi, tizimi. Ya'ni siz misol uchun jamoat transportidan foydalanib turibsiz, kattalarga joy berishingiz yoki o'sha kattalarga salom berishingiz ayni o'sha axloqiy qoidalar sanaladi. Endi bu huquq davlat tomonidan o'rnatilgan, u tomonidan ma'lum bir hujjatlarda belgilab qo'yiladigan va u tomonidan muhofaza qilinadigan xulq-atvor qoidalari yig'indisi tushuniladi. Endi ayni shu jumlada bizda obyektiv huquq va subyektiv huquq tushunchalari ham so'z yuritilgan bunda. Ya'ni bu obyektiv huquq normalarining yig'indisi. Subyektiv huquq esa ma'lum bir shaxs yoki jamiyatga tegishli bo'lgan huquqlar tushuniladi bunda. Ayni shu mavzularimizda bizda huquqni vazifalari keltirilgan. Ya'ni bular vazifalari tartibga solish, qo'riqlash va tarbiyalash. Ya'ni tartibga solishda davlat tomonidan belgilanadi deb yuqorida aytib o'tdik. Ayni o'sha davlat tomonidan ijtimoiy munosabatlarga doir bo'lgan huquqiy normalar ishlab chiqiladi. Ayni o'shalar bilan u tartibga solish funksiyasi amalga oshiriladi. Undan keyin mana qo'riqlashda ham ayni shu davlat chegaralarini qo'riqlash yoki aholini tinchligi, aholi sog'ligi, o'sha jamiyatni, davlatni tinch totuv hayoti ayni o'shalarni qo'riqlash nazarda tutilgan. Bundan tashqari mana tarbiyalash funksiyasida, ya'ni huquq buzarlik sodir etgan shaxslar uchun ma'lum bir toifadagi javobgarliklar nazarda tutilgan bo'lishi mumkin. Ayni o'shalarni belgilanishi bilan u jinoyatni sodir etgan yoki ma'lum bir huquqbuzarlikni sodir etgan shaxslar o'zi uchun mana shu qilmishni men sodir etsam, menga nisbatan shunaqa javobgarlik bor ekan deb turib o'zi uchun xulosa qiladi. Uni ko'rgan shaxslar esa ana shu palonchi, pistonchi yoki bir boshqa bir shaxs shuni bir qamalib ketibdi yoki shunaqa bir munosabatlar bo'libdi deyiladigan bo'lib turib, o'zi uchun shunaqa tarbiyaviy funksiyasi amalga oshiriladi. Xullas, mana shular huquqni vazifasi deb yuritiladi nazariyamizda. Xo'p, shu joyda endi eng ahamiyat beradigan joylarimizdan yuqorida ham aytib o'tdik sizlar bilan, huquq deganda ayni o'sha davlat tomonidan o'rnatilgan, ma'lum bir joylarda yozib qo'yilgan huquq normalari tushuniladi bular. Endi ayni o'sha sening huquqing qayerda yozilgan, menga shuni ko'rsatib ber, isbotlab ber deyiladigan holatida ayni o'sha huquq manbalari bizda tilga keladi. Endi o'zi manba so'zini o'ziga to'xtalib o'tadigan bo'lsak ham, manba bu arab tilidan olingan bo'lib, boshlanish, ibtido degan ma'nolarni bildiradi. Bu huquq manbalari turli xil davlatlarda, butun hozirgi kundagi davlatlarning hammasida mana shu 4 ta manbalardan foydalanishadi. Bular normativ huquqiy hujjatlar. Bu eng keng tarqalgan tushunchasi hisoblanadi. Bizda ham O'zbekiston Respublikasida normativ huquqiy hujjatlar eng yuqorida turuvchi yuridik o'sha huquq manbalaridan hisoblanadi. Ya'ni bularga normativ huquq hujjatlarga bular o'z navbatida ikki xil tusga ega qonun va qonun osti hujjatlar. Qonun hujjatlariga O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi va O'zbekiston Respublikasi qonunlari, ayni o'sha qonunlar degan joyida kodekslar ham nazarda tutiladi hamda Oliy Majlis palatalari qarorlari. Bundan tashqari qonun osti hujjatlarda esa Prezident farmoni va qarorlari, Vazirlar Mahkamasi qarorlari, mahalliy davlat hokimiyati organlari qarorlari hamda vazirliklar, idora, qo'mitalarning o'shalarni chiqaradigan hujjatlari. Bular o'sha qonun osti hujjatlari deyiladi. Endi keyingi manbamiz xalqaro shartnomalar. Bu xalqaro shartnomalar o'zi davlatni chegarasidan tashqarida amalga oshiriladigan o'sha hujjatga doir ishlar. Misol uchun bu ikki xil turi bor. Ya'ni ikki tomonlama va ko'p tomonlama shartnomalar nazarda tutiladi. Ya'ni ikki tomonlama shartnoma. Misol uchun O'zbekiston bilan Xitoy davlati o'zaro bir oldi-soldi shartnomasi imzolashdi. Bu ikki tomonlama shartnoma deb yuritiladi. Endi ko'p tomonlama shartnomalar esa ko'p tarmoqlardagi davlatlar o'zaro bir hamkorlikka kirishadigan bo'lsa, ayni shunda ko'p tomonlama shartnomalar nazarda tutiladi. Bundan tashqari uni subyektlariga nisbatan ham turli o'zini alohida turlari bor. Misol uchun davlatlararo shartnomalar, idoralararo shartnomalar va hukumatlararo shartnomalar nazarda tutiladi.
Xo'p, endi bizda keyingi huquq manbamiz bu huquqiy odat. Ya'ni bu huquqiy odat normativ huquqiy hujjatlarda yozib qo'yilmagan, ammo jamiyatni barcha a'zolari uchun, xalqlar uchun, o'sha har bir shaxs uchun majburiy tusga ega bo'lib qolgan odatlar nazarda tutiladi. Ayni o'sha odatlarni davlat o'zi ro'yxatga olib, mana shu bo'lgandan boshlab bu qonun deb qaraladigan bo'lsa, u normativ huquqiy hujjat tusiga ega bo'lib qoladi. Xo'p, bizda endi keyingisi yuridik pretsedent. Bu tushunchaga, o'sha pretsedent so'ziga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, pretsedent bu lotin tilidan olingan bo'lib, avvalgisi oldingisi degan ma'nolarni bildiradi. O'zi bu yuridik pretsedent hozirgi kundagi bir qator davlatlarda qo'llanadi. Shu anglo-sakson huquq oilalariga mansub bo'lgan davlatlar ayni shu yuridik pretsedentdan foydalanishadi. Misol uchun Amerika Qo'shma Shtatlari, Buyuk Britaniya, Angliya, Buyuk Britaniya, Avstraliya va Kanada davlatlarida ayni o'sha yuridik pretsedent qo'llanadi. Ya'ni bu yuridik pretsedent sudni yoki ma'muriy organni chiqargan hujjati. Ya'ni misol uchun aytaylik, Amerika Qo'shma Shtatlarida bitta sudya ma'lum bir ish yuzasidan qaror chiqardi. Unaqa ijtimoiy munosabat avval yo'q edi. Keyinchalik ayni o'sha ijtimoiy munosabat boshqa bir joyda, o'sha Amerikaning boshqa bir joyida sodir etildi. Ayni o'sha sudya avvalgi mendan avval chiqargan sudya shunaqa qaror chiqargan edi deb turib o'sha sudyaning qarorini o'ziga bir asos qilib keltirsa, hech kim bunga e'tiroz bildirmaydi. Ayni o'sha yuridik pretsedent deb qaraladi. Bizda endi mana huquq normasi va huquq tarmoqlari. Shular haqida so'z yuritamiz. Huquq normasi o'zi nima? Huquq normasi bu huquq va huquqbuzarlikni, qonuniylik va qonunbuzarlikni bir-biridan ajratish uchun bizga aniq bir qoidalar zarur hisoblanadi. Bu huquq normasi bu davlat tomonidan o'rnatiladigan, barcha uchun majburiy bo'lgan ijtimoiy munosabatlarni tartibga soluvchi xulq-atvor qoidasi. Ayni o'sha. Endi bu huquq normasini ahamiyati va vazifalari haqida to'xtalib o'tadigan bo'lsak ham, bu huquq normalari jamiyatda tartib intizomni ta'minlab beradi. Insonlarning huquq va majburiyatlarini belgilaydi, qonuniylikni mustahkamlaydi, huquqbuzarlikni oldini oladi. Asosiy vazifasi bu ijtimoiy munosabatlarni tartibga solishdan iborat bo'ladi. Huquq normasining tuzilishi nazariy olimlarning fikriga ko'ra mana shu uchala elementlardan iborat tartibda tuziladi. Ya'ni bu gipoteza, dispozitsiya va sanksiya. Ya'ni bu gipotezada nima nazarda tutiladi, bular qolganlarda nima nazarda tutiladi, shularni hammasini muhokama qilamiz. Gipotezada huquq normasi qachon va qanday sharoitda amal qilishi ko'rsatiladi. Ayni o'sha, ya'ni unga nisbatan amalga oshiriladigan tartib qoidalar, o'y, xayol, fikrlari nazarda tutiladi. Ya'ni bu gipoteza so'zi ham o'zi yunon tilidan olingan bo'lib, fikr yuritish, taxmin qilish degan ma'nolarda keladi. Ya'ni bir bo'lsa, mana shunaqa bo'lsa, bunaqa javobgarlik sodir bo'ladi degan holatlar bo'lishi mumkin. Yoki dispozitsiyada xulq-atvorni o'zi huquq va majburiyatlar bayon etiladi. Ya'ni aytaylik, o'g'irlik birovni mulkini unga yashirin ravishda unga bilintirmasdan olib qo'yish. Ayni o'sha dispozitsiya bo'ladi. Endi u og'ir oqibatlarga sabab bo'lsa, juda ko'p miqdorda sodir etilsa degan holatlari mana shu gipotezaga misol bo'ladi. Endi uni uchun, o'g'irlik uchun qanaqa tartibdagi jazolar qo'llanilishi, aytaylik misol uchun 3 yildan 5 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish tayinlanishi mumkin degan holatlar belgilab qo'yilsa, bu sanksiyadan namoyon bo'ladi. Ya'ni o'zi bu sanksiya lotin tilidan olingan bo'lib, majburlov chorasi degan ma'noni bildiradi. Ya'ni bu huquq normasi buzilganda davlat tomonidan qo'llanadigan jazolash chorasi tushuniladi bu sanksiyada. Huquq normalari ulardan mustahkamlangan qoidalar xususiyatidan kelib chiqib, quyidagi shu guruhlarga bo'linadi. Ya'ni bular huquq va vakolat beruvchi normalar, majburiyat yuklovchi normalar, man qiluvchi normalar. Ya'ni bu huquq va vakolat beruvchi normalar bu huquq subyektiga qanday harakatlar sodir etish mumkinligini ko'rsatuvchi normalar nazarda tutiladi. Misol uchun o'sha saylovlarda qatnashish mumkin,
yoki erkin harakatlanish mumkin. Ayni shunaqa holatlar belgilab qo'yilsa, bu huquq va vakolat beruvchi normalar jumlasiga kiradi. Hamda majburiyat yuklovchi normalar, bular qanday harakat qilish lozimligini ko'rsatuvchi normalar hisoblanadi. Ya'ni har kim o'zini huquqidan foydalanishda boshqalarning huquqlarini cheklab qo'yishi mumkin emas. Yoki har kim o'zini mulkidan foydalanishda boshqa mulkdorlarning huquqlarini cheklab qo'yishi mumkin emas. Ayni o'sha majburiyatlar yuklab qo'yilishi mumkin. Endi man qiluvchi normalar huquq subyektiga muayyan harakatlarni sodir etish man qiluvchi normalar bo'lishi mumkin. Huquq tarmog'i haqida so'z yuritamiz endi. Huquq tarmog'i bu nima? Ya'ni bu tarmoqlar jamiyatdagi ijtimoiy munosabatlarni xilma-xilligiga qarab shakllanadi. Bu huquq tizimi, bu huquqni ichki tuzilishi bo'lib, u huquq normalari va huquq institutlari, huquq sohalarini qat'iy izchillikda joylashishi sanaladi. Misol uchun, huquq tarmog'i sohasiga aytaylik, ma'lum bir sohadagi huquq normalari yig'indisi. Jinoyat huquq sohasi, oila huquq sohasi, fuqarolik huquq sohasi, bank huquq sohasi bo'lishi mumkin, ta'lim huquq sohasi, aytaylik bir rivojlanadigan bo'lsa keyinchalik sog'liqni saqlash huquq sohasi, ekologiya huquq sohasi, ayni shular bo'lishi mumkin. Ya'ni bitta soha tarmoq ichida bir butun izchillikda tizilgan o'sha huquqlar yig'indisi. Xuddi shu o'rinda Ulpianni ham gap keltirilgan, ya'ni bu huquq, ezgulik va adolat san'atidir deya so'z yuritadi bu odam. Huquq sohalari ikkita asosiy tarmoqlarga ajratiladi. Ya'ni bular moddiy huquq va protsessual huquq. Moddiy huquqda huquq normasini o'zi bayon etiladi. Misol uchun, jinoyat huquqi sohasida nimalari jinoyat ekanligi belgilab qo'yiladigan bo'lsa, endi jinoyat protsessual huquqida jinoyat sodir etganlikda ayblanayotgan, gumon qilinayotgan yoki sudlanayotgan shaxsni sud jarayonida, tergov jarayonida, prokuratura organlarida unga nisbatan qanaqa xulq-atvor qoidalari, huquqiy ta'sir choralari qo'llanishi nazarda tutuvchi bu protsessual huquq tarmoqlari kirishi mumkin. Endi bizda O'zbekiston Respublikasida protsessual huquqlar 4 turga bo'linadi. Fuqarolik protsessual, iqtisodiy protsessual, jinoyat protsessual va ma'muriy protsessualga bo'linishi mumkin. Moddiy huquqlar bu o'sha huquqiy munosabat ishtirokchilarining huquq va majburiyatini belgilab boruvchi huquq normalari yig'indisi. Huquq tizimi yuqorida gaplashib o'tdik. Ayni shular. Protsessual huquqlar. Ayni shular yuqorida aytib o'tganimiz fuqarolik protsessual huquqi, O'zbekistonda shakllangan iqtisodiy protsessual huquq, jinoyat protsessual huquqi, ma'muriy protsessual huquq. Ayni shular tomonidan sudlarda qaysi jarayonlar ko'rib chiqiladigan bo'lsa, ayni shular bu protsessual huquq tarmoqlari deyiladi. Ya'ni bizda yuqorida avvalgi prezentatsiyada ko'rganinglar o'sha bank sohasini yoki bir moliya huquq sohasi, jinoyat huquq sohasi, ma'muriy huquq sohasi hammasi mana shu 4 tala huquq tarmog'ida sudda ko'rib chiqiladi. Bu proses degani, ya'ni o'sha sudda o'sha sudlanuvchini, uni bir ishtirokchilarini hammasini protsessual huquq maqomi, o'zini bir o'sha prosesda ishtirok etishi, o'sha jarayonlarni belgilab qo'yuvchi tartib-qoidalar yig'indisi tushuniladi bunda. Xalqaro huquq tizimiga ham to'xtalib o'tishimiz kerak. Ya'ni bizda xalqaro huquq bu davlatlar va xalqaro tashkilotlar o'rtasidagi munosabatlarni tartibga soluvchi o'sha sohasi hisoblanadi. Bu xalqaro huquq tizimiga quyidagilar kiradi. Ya'ni bular xalqaro ommaviy huquq, xalqaro xususiy huquq, diplomatik va konsullik huquqi, xalqaro xavfsizlik huquqi, xalqaro dengiz huquqi va boshqa turli xalqaro huquq sohalaridan iborat bo'lishi mumkin. Ya'ni sizlar bilan avval ham gaplashib o'tdik, huquq manbalarini, ayni o'sha xalqaro shartnomalar ham bor edi. O'sha xalqaro shartnomalar tuzilishida ishtirok etuvchi bu xalqaro huquq sohasi hisoblanadi. Aytaylik, bir BMTning tuzilishida yoki SHXTning har xil shunaqa tashkilotlarning tuzilishida davlatlarning o'zaro aloqalari mana shu xalqaro huquq normalariga muvofiq tartibga solinadi. Huquq institutlariga to'xtalib o'tamiz. Bu huquq instituti bir turdagi ijtimoiy munosabatlarni tartibga soluvchi huquqiy normalar guruhi sanaladi. Ya'ni yuqorida ham gaplashib o'tdik, o'sha huquq sohasini ichida bu huquq institutlaridan, huquq institutlari esa ma'lum bir huquq normalaridan iborat bo'ladi. Ya'ni misol uchun jinoyat huquqi sohasini ichida prezidentga qarshi jinoyatlar, shaxsga qarshi jinoyatlar, hayotga qarshi jinoyatlar, bir iqtisodiyotga qarshi jinoyatlar ayni o'sha institutlari bo'lishi mumkin.
shu ustida bo'ladi. Ya'ni bir konstitutsiyaviy huquqda prezidentlik instituti, jinoyat huquqida javobgarlik instituti, oila huquqida nikoh instituti, aliment instituti shunaqalar bo'lishi mumkin. Xo'p, endi huquqiy munosabatlar va huquqiy xulq-atvor mavzusida so'z yuritamiz. Huquqiy munosabatlar bu kishilar o'rtasidagi huquqiy aloqalar hisoblanadi bo'ladi. Endi bu birinchi tomondan huquq egasi va ikkinchi tomondan majburiyatni bajaruvchi shaxslar bo'ladi bunda. Ularni vujudga kelishi uchun yuridik fakt, ya'ni hodisa yoki harakat yuzaga kelishi lozim bo'ladi. Huquqiy munosabatlarning tarkibiy qismlari bular: obyekt, subyekt, subyektiv huquq va yuridik majburiyatdan iborat bo'ladi. Kelgusida misollar bilan tushuntirib o'tamiz. Ya'ni bu obyektlari huquqiy munosabat ishtirokchilarining diqqat qaratilgan narsa bo'lishi mumkin. Aytilik, jinoiy huquqiy munosabatda uni sodir etgan shaxs subyekt, uni ahamiyati nimaga qaratilgan, aytilik u odamni o'ldirish jinoyatini sodir qilgan, ayni o'sha jabrlanuvchi shaxsni hayoti, sog'lig'i, bular hammasi obyekt bo'lishi mumkin. Shunaqalar. Endi uni subyektlari, huquqiy munosabatning ishtirokchilari, huquq va majburiyat egalari, ayni o'sha subyektlar bo'ladi, obyektlar hammasini tushunib o'tdik. Subyektiv huquq, ya'ni bu huquqiy munosabat ishtirokchilarini tegishli huquq normasiga asosan bajarishi lozim bo'lgan yoki ularning ma'lum harakatlarini amalga oshirishini talab qilish vakolati hisoblanadi. Yuridik majburiyat bo'lsa, huquqiy munosabat ishtirokchilarining tegishli huquqiy normaga asosan bir-birlari oldida bajarishlari lozim bo'lgan burchi, majburiyatlar yoki ba'zi harakatni sodir etishdan o'zlarini tiyishlari nazarda tutiladi. Ya'ni avval ham aytib o'tganimiz o'sha jinoiy huquqiy munosabatda uni ishtirokchisini o'sha bajargan shaxsni subyekt dedik. Uni ahamiyati nimaga qaratilgan? Ya'ni uni navbatdagi jabrlanuvchi shaxsni hayoti, sog'lig'i obyekt deb oldik. Endi bundagi uni subyektiv huquqi, sukut saqlash huquqidan foydalanishi mumkin ayni o'sha shaxs yoki advokatlik xizmatidan foydalanish mumkin, yuridik xizmatdan. Ayni o'shalar uni subyektiv huquqi bo'ladi. Yuridik majburiyat esa u tergovchilar yoki sud tomonidan chaqirilganda o'sha joyda hozir bo'lishi va unga belgilagan har qanday javobgarlikni o'z zimmasiga olishi, bu uni yuridik majburiyati sanaladi. Endi shu o'rinda ayni o'sha huquq layoqati va muomala layoqatiga to'xtalib o'tishimiz kerak. Bular Fuqarolik kodeksimizda 17-moddasida bayon etilgan, ya'ni bu huquq layoqati. Huquq layoqati barchaga berilgan huquq layoqati, ya'ni u hammaga tug'ilgandan boshlab vujudga keladi va u vafot etishi bilan tugaydi. Endi muomala layoqati undanda imtiyozliroq bir xususiyatga ega hisoblanadi. Ya'ni bu muomala layoqati shaxslarga 18 yoshga yetgach, asosan 18 yoshga yetgach vujudga keladigan muomala layoqati hisoblanadi. Ba'zi bir holatlarda emansipatsiya holatida yoki nikohdan o'tganlik holatida, 17 yoshdan ham nikohdan o'tganlik holatida bu muomala layoqatiga kirishi mumkin shaxslar. Ya'ni o'zi bu ijtimoiy ahamiyati qanaqa degan bir savollar bo'lib qolishi mumkin. Muomala layoqati nima, huquq layoqati nima, bu o'zi nimaga kerak degan holatlar bo'lib qolishi mumkin. Ya'ni bu muomala layoqati shaxslar, ya'ni 18 ga to'lgan bu katta bola, ya'ni bu bilan har qanday bir munosabatga kirishsa bo'ladi, atnashini qilsa bo'ladi. Ya'ni sen undan bir bu narsa sotib olsang, u majburiyatni bajara oladi degan bir layoqatni belgilab beradi. Muomala layoqati shu joyda namoyon bo'ladi. Misol uchun mana fuqaroviy huquqiy munosabatda aytilik, Bobur ismli bir bola, o'sha 18 ga yetgan deylik, o'sha bir do'kondan u bir narsa sotib olmoqchi. Aytilik bir o'quv qurollar sotib oldida, o'shanda Bobur va do'kon sotuvchisi bu subyektlar hisoblanadi. Endi ularni ahamiyat qaratilgan narsa, ya'ni o'quv qurollariga ega bo'lish huquqi bu obyekt hisoblanadi. Endi uni bu vaziyatda Boburni subyektiv huquqi ayni o'sha o'quv qurollarini olishi va u haqda ma'lumotni olish, ya'ni qayerda ishlab chiqarilgan, nimaga ishlataman buni, ayni shularni haqida ma'lumot olishi, yuridik majburiyat esa uni haqqini to'lashi. Bu vaziyatda endi sotuvchini subyektiv huquqi pulni olishi, yuridik majburiyat esa u haqda bir ma'lumot berishi va tovarni topshirishi. Ayni shular. Xo'p, bizda endi
huquqiy xulq-atvor xususiyatlari. Bular huquqiy xulq-atvor o'zi nima? Shaxsni ijtimoiy ahamiyatli ijtimoiy munosabatlarda o'zini tutishi, yurish-turish qoidalari, bu foydalimi, foydasizmi, huquqqa zidmi, huquqqa mosmi, ayni o'shalarni ko'rib chiqadigan bir layoqati. Bu ijtimoiy foydaliligi va uni xususiyatlarini gaplashib chiqamiz. Bu ijtimoiy foydalilik, huquq normalariga muvofiqlik, onglilik va ixtiyoriylik, huquqiy oqibatlarga egalik davlat tomonidan muhofaza etilishi. Ya'ni ijtimoiy foydalilik bu nima degani? Shaxs har qanday o'zini bir harakatini sodir etar ekan, bu jamiyat uchun, shaxslar uchun, davlat uchun ham birdek foydali, imtiyozli bo'ladi. Ayni shuning uchun ham ijtimoiy foydalilik xususiyati keltirilgan. Bundan tashqari huquq normalariga muvofiqlik, ya'ni shaxs o'zini harakatida, aytaylik, qizil chiroqdan o'tib ketmasligi, belgilangan joydan harakatlanishi, ayni shular huquq normalariga muvofiq harakati sifatida baholanadi va onglilik va ixtiyoriylik, har bir shaxs o'zini harakatlarini o'z ongiga ixtiyoriy ravishda bo'ysungan holatda amalga oshirishi mumkin. Shuning uchun onglilik va ixtiyoriylik keltirilgan hamda huquqiy oqibatlarga egalik. Ya'ni ma'lum bir shaxslar harakat qilar ekan, bir oqibat yotadi uni zamirida. Ya'ni qizildan o'tib ketsa nima bo'ladi? Shtraf kelishi mumkin yoki har qanday bir huquqiy oqibatlarga sabab bo'lishi mumkin. O'shuning uchun bu jumlasi ham keltirilgan hamda davlat tomonidan muhofaza etilishi. Ya'ni har qanday shaxs o'zini bir huquqiy xulq-atvorini namoyon etar ekan, u hamisha davlatning muhofazasida bo'ladi. Ya'ni har qanday shaxslar davlat qo'riqlab yuradi, aynan shunaqa masalalar bo'ladi. Endi mana huquqiy xulq-atvorni turlari haqida to'xtalib o'tamiz. Bular g'ayri-ijtimoiy xulq-atvor, ya'ni huquqqa zid xulq-atvor, hamda huquqqa mos keluvchi xulq-atvor va betaraf huquqiy xulq-atvor bo'ladi. Xo'p, endi buni huquq xulq-atvor shakllari. Bular faol huquqiy xulq-atvor, odatiy huquqiy xulq-atvor va sust huquqiy xulq-atvor. Aytaylik, faol huquqiy xulq-atvorga misol shaxslarni saylovlarda ishtirok etishi. Shular misol bo'lishi mumkin. Endi odatiy xulq-atvorga misol kundalik yurish-turish qoidalari, qizildan o'sha belgilangan tartibda o'tishi, peshobxodda harakatlanishi, har qanday holatda o'zini bir odatiy tusda harakati. Endi sust huquqiy xulq-atvor saylovlarga chiqmasligi, ayni shunaqa masalalar bo'lishi mumkin. Xo'p, bizda gaplashadigan mavzularimiz shu yergacha edi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Tashkent Law School'ni kuzatishdan charchamang.